Agar inson dunyoda Alloh taoloni tanimasa, Allohning hukmi bilan yashamasa, albatta halokatga uchraydi. Dunyoda halokat, oxiratda halokat. Dunyodagi halokat nima? Davosi yo'q kasal va hech qachon to'ymaydigan qalb. Birin-ketin kelayotgan musibatlar, tugamaydigan orzu-havaslar, hayotdan norozilik, yana Alloh bilgan boshqa bir musibatlar. Masalan, bir odam nimaga riboga pul oladi? Tijoratini nima qilish uchun? Kattaytirish uchun. Nima? Yetmayotuvdimi? Yuborildi. O'sha kunlik tirishligini topib, qonnini bola-chaqasini to'g'izayotdi. Faqat nima bo'lmayotdi? Ona olada haqqa olmayotdi. Ona undaqa mashina minolmayotdi, ona undaqa 10 ta mashina bilan to'yga chiqa olmayotdi. Aytayapmiz-ku, kitob bo'yicha yashamasa insonda qalbi to'ymaydi hech qachon. Yaxshi niyatda oladi, yaxshi niyatda kichkinagina kredit oladi, keyin ham yo'q katta bo'lib ketadi. Bu kreditni yopish uchun yana nima oladi bu yerdan? Yana bitta kredit oladi. Aytayapmiz-ku, Allohning kitobidan chiqib ketgan odam bitta musibatdan chiqsa, ikkinchisiga tushadi kattaroq. Shuning uchun kitob bo'yicha yashagan odam hayotdan o'zi rozi bo'ladi.